Assalomu alaykum, mening ismim Xudoybergan Shonazar. DataKids loyihasini Android dasturlash yo'nalishi bo'yicha mentorman. Bizning yo'nalishimiz Android dastur va ilovalar yaratish bilan bog'liq. Asosan 10 yoshdan katta bo'lgan o'g'il-qizlar uchun mo'ljallangan. Bizning kursimiz 3 oy davomida 2 bosqichga bo'lib o'rgatiladi. Birinchi bosqichda Android Studio o'rgansak, ikkinchi bosqichda Java dasturlash tilini o'rganamiz. Kurs davomida o'quvchilar Özleri özüne xas bo'lgan, unchalik qiyin bo'lmagan Android dastur va ilovalar yaratishlari mumkin. Shu bilan bir qatorda o'zlarini portfoliolarini ham yasab olishlari mumkin. Bizning kursimizni bitirgan o'quvchilar Android dasturlash bilan cheklanib qolmasdan, o'zlarining logikasi, fantaziyasini rivojlantirib, dunyoqarashlarini ham o'zgartirishiga katta yordam beradi.